Assalomu alaykum, xayrli o'z kanal obunachilar, do'stlar. Mana bugun Surxondaryo viloyat Uzun tumanida katta kurash boshlanish arafasida do'stlar. Mana kurashimizga stadioni, juda chiroyli stadion. 49-chi maktabda stadioni ekan Uzun tumanida. Mana qo'yilayotgan zotlarni tanishtirishni lozim deb topdim. 4 ta ukkiz, 4 ta toy. Bular ham katta-katta. Bittiya. Hozircha qo'yilgan. Keyin yetib kelgan zotlari, yana mehmon keldilar. Kelyapti deb aytishdi, yana pul sovrinlari bor deb aytishdi. Hammalaringizni kutib qolamiz do'stlar. Bizdan uzoqlashmang. Kanalimizni qo'llab-quvvatlashda davom etib turinglar. Siz obunachilar uchun bizlar yangi videolar taqdim etib boramiz. Bakırma.